Ko'rmayapmanmi? Yaxshi turibdi. Videoni boshlaymizmi? Yo'q, ko'rib turibsan. Nimaga? Qayerdan ko'rinyapti? Katta ko'rib turibdi. Boshqatdan boshlaymiz esa. Motorni yoq. Aha, yoqdim. Oy. Yordam, cho'kyapman. Yordam, cho'kyapman. Oy, ay, yordam, cho'kyapman. Menga yordam beringlar, yordam ber, kallangga oyog'im. Короче, bolalar, nimaga yorug' emas? Qorong'i-ku. 2 sekund, bolalar. 2 sekund, 2 sekund, 2 sekund. Okay, let's go. Mana bolalar. Hoppa, boshqatdan motor, boshqatdan ketdi. Okay, yordam, yordam, yordam. Yordam beringlar, men cho'kyapman. Yordam, kallangga oyog'im, yordam ber. Короче, bolalar, hammaga salom. Bugun sizlar bilan men Arsegraf. Bolalar, короче, bugun bizlar bilan, короче, shuncha suzib oqib ketadigan bolalar bor ekan. Ehtiyot bo'linglar. Ayniqsa shunaqa suv havzalariga, короче, bola oqib ketmasin. Bolanglarga qaranglar, короче, shu ehtiyot bo'lib cho'milsin, короче, bu yoqqa kamerani olib kel, bo'ldi. Okay, olib kelyapman. O, bolalar, keyingi ikkinchi xabarimiz. Mana bola, bu o'tlar qurib ketyapti o'zi. Bilmay o'smayapti. Hozir menga bitta Raim aytdi, o'smayapti deydi. Olib qo'ying deydi. Kamerani sal yaqinroq olib kel. Bolalar qaranglar. Hoppa, mana. Mana bolalar qaranglar, umuman o'smayapti почти. Shuni tushuntirib bera olasizlarmi? Hech kim tushunmayapti. Короче, okey, olma. Videoni buzyapsan, qoch. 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 Sizlarga nima? Qoch. Bolalar, короче, mana hech bir bo'lgani yo'q, просто ketdik keyingi videoga. Mayli, ketdik. Okay, yo, rahmat. Hammaga salom. Nima deyapman? Короче, bolalar, yomg'ir yog'yapti bizda. Yomg'ir yog'sa bu yaxshi, juda yaxshi. Hayajonimdan tilimga gap kelmay qoldi. Короче, anaqa o'tlar o'sadi, juda zo'r narsalar o'sadi. Molimga yem bera olaman. Yes! Nima yo'q, ketib qoldim. Bolalar, yaqinroq kelaylik. Короче, bolalar, yomg'ir yog'yapti bizda, yaxshi. Anchadan beri yomg'ir ko'rmadik. Emasdan keyingi xabarga o'tamiz, bolalar. Mana salom, короче, bolalar, mana shunaqa daraxtlar chopilib ketayotgan ekan. Uyda taxtasi yo'qlar chopmanglar umuman. Bu daraxtlar qishlog'imizni chiroyli qilishga kerak bo'ladi. Uni hech qachon chopmanglar. Bular eng nomer 1 daraxtlar. Короче, menga o'xshab chopmanglarda. Men, yo'q, men chopmasdim, jim o'tir. Короче, bolalar, mana men chopib ko'rsaman sizlarga. Mana shunday chopmanglar, mana shunday, mana shunday, mana shunday qilasizlar va shunday chopilib qoladi. O'sha chopmanglar, hozir qo'yib qo'ydi. Hop, nima yo'q qo'yib qoldi. Mayli, kerak emas bolalar. Короче, chopmanglar. Mana bunday qilsam ko'rinmaydimi? Yaxshi, ko'rinmayapti. Ha. Bo'ldi, yaxshi bolalar, ko'rmayapti. Endi esa videoni tugatsak ham bo'ladi, ha? Emasa men borib uyga aylanib kelay. Ketdim, bo'pti. Bo'pti, emasam, bo'pti. Xayr.